Hurmatli obunachilar, mana bolish qog'ozlariga semental bo'g'ozimiz yetuv tug'adi. Novot rang deganlariga mana novot rangini topib keldik. 25 ta sutga javob beramiz. Ikkinchi qoringalar bu kishim. Bahaybat o'mi? Bahaybat o'ta katta. Chachi ham jingalak chachidan mana. Ajoyib. Yelilari ham zo'r. Yuvosh. Nemeydi mana? Mana. Yelilari ham zo'r. Tug'adi xudo xolasi 10 kunda tug'ib bo'lsa kerak. Xudo xolasi mana yututdi yilini to'rtta joyda. Baquvvatligi baquvvat vashim. Gigant. Ajoyib. Shinib to'ch bering. Yevropadan kelgan uni. Yo'q. Yevropadan kelgan. Ikkinchi qorin 6 dona tishi bor. 8 ta ham emas, 6 ta tishi. 8-inchi chiqmagan mana baldaqlari. Ağdan kelgan pervaznoylardan. İkinci qoringa. Yetkazib berish xizmatlarimiz O'zbekiston bo'ylab bor. Narxini kelsak bo'ldi. O'g'ri berilaveradi. Olib kirib yubor bo'ldi. Olib kir jonivor. Qiziqarlar bo'lsa mana. Xohlasalar tug'diribam berib yuboramiz. Tug'dirib berish xizmatlari ham bepul.